Turkiya ketganda ham juda xunuk ketkazishdi. Men lekin buni men kechirdim, lekin kechiriladigan ishlar bo'lgan yo'q, Allohga soldim. Tushunyapsizmi? Men tomoshabin bo'lmadim, har doim ishtirokchi bo'ldim. Eslasam juda og'irdi endi. Konsertlarda o'tkazib, men o'zim uchun aytibman, o'zim uchun aytsam, men o'sha yerda o'tirib internetda aytib o'tirsam bo'ladi. Hayotni qonunidir bilmadim, taqdirdir, lekin shuncha odamniki taqdir bo'lmaydi, o'sha taqdirga sababchi bo'lganlar bor. Yurgan odam yiqiladi, ishlagan odam xato qiladi. Lekin kechirimli odam oliy janob bo'ladi. Mana shu odam Mirziyoyev hamma san'atkorni olib keldilar, qaytarib. Xalqqa qaytarib berdi. Bu odam bizni har kuni aslatib turib, mazza qilayotgan joylari yo'q. Men Marg'ilondan kelib, o'qib, shu estradada o'zimni topib olganimgacha bir konservatoriyada bir qaynab olganman. Endi men ko'rgan ustozlar, Zaylobiddin aka, Saodat Qobulova, meni yetalab yurishgan Tamara opa, Gavhar opa, Ibrohim Isxoqovlar, men endi o'shalarda Aljon akalarning qo'lida yurib, aytayapman-ku, olib yurishardi meni kichkinagina haligi qop-qora qizcha bo'lib, ana qilib. Mana shu operaga ana qilishganda operachi bo'ladi bu yerda nasha Karmen deganda dod faryod men maqomchi bo'laman. Deb o'shancha o'sha yerdan boshlangan o'zi anaqam. Hali prinsip deydimi? Prinsipialnost. Mana nimaga unaqa qilyapsan deganda o'shanda ham shu ozgina bir boshqacharoq gapirish esimga tushmagan ekan. Tushunyapsizmi hozir nimaga olib kelyapman? Men televizorga chiqqanda mana onam televizorni boshqa kanalga olib qo'yishini xolamayman deganman. Tushunyapsizmi? Men qandaydir bir onam uchun ham haligi nima dedi shu men ketyapman san'atkor bo'lishimga hamma qarshilik qilgani uchun bir nima dedi bir narsani isbot qilish kerak bo'lgandek anaqa qilganman shu onam ko'rsin meni operada ko'rmasin shunmi desan tanlagan yo'ling demasin deb endi to'g'risini aytaman o'zimning fikrim qandoq bo'lsa shunday aytganman har bir insonga Alloh bir narsa bergan faqat o'zida oqtarib topolmagan har bir insonda bor inson o'zidagi narsani topish kerak. Men bu narsalarni gapirib kelganman. Juda ko'p talantlarimizga, faqat ashillachi emasda talant deganda, masalan, Ne'matullaka Ibragimov, nihoyatda katta olim odam, masalan. Mana bugun haqiqat. Endi agar bunda gap ochadigan bo'lsak, biz Marg'ilondan kelgan Juda ko'p bir olim odamda endi bu odamni qo'lidan butun pasollar bugun butun dunyoda ishlayapti va pensiyaga chiqqan pasollar ham ko'p shu odamni qo'lidan chiqqan. Juda shogirdlari ko'p. Arab tiliga pirevod qilingan, tarjima qilingan kitoblari juda ana qilingan. A shu nima dedi? To'g'ri balkim kimdandir aqli kattaroq edi. To'g'ri yo'lga ishlatilmadi. Shu odam qarib ketdi, masalan. Shu odam qarib ketdi. Qani kitoblari? Tushunyapsizmi? O'sha paytda kimgadir yoqmadi. Shunday bo'ldi. Shunaqa talantlarimiz ko'p uvol bo'ldi, ko'p isrof bo'ldi va bundan keyin Alloh beradimi endi bunaqalarni? Kelib ketadigan ko'p bo'lishi mumkin, lekin Allohning ne'mati bular. Bunaqa talantlar bor-da. Buni haqiqatni ko'ziga qarab gapiryapman. Men aytmayapman hozir yaxshi yomon deb. Qilingan xatolar haqida aytilyapman. Bu borga, bu qilingan xatolar. Yulduz Usmonova AQShlardan keldi. Sen tarbiyasini bergani yo'q, men Sayyuzdan qolgan sarqit bolasiman, lekin men kitob o'qiganman. Tushunyapsizmi? Men kelib mumkin o'zimni tilimda Marg'ilon tilimda gapirgandirman. Lekin men o'zimni ko'rish fikrimi, men ko'rganda oq qora deya olmadim-da. Oqqa oq dedim, qorani qora dedim, boshim kaltakda qoldi. Endi bir san'atkorda bir erkinligi bo'ladi-da, bitta Yulduz Usmonovaniki emas. 50 bo'yniki ham bo'ladi, lekin o'pkasini bosib olgungacha vaqt beringlar. Yoshligida bir kekkayib oladi lekin san'atkorlar. Yoshlar bor-ku. Ularga xafa bo'lmaslik kerak. U chalpakka o'rasa it hidlamaydi, lekin to'rtta axrana bilan yuradigan san'atkorlarimiz ham bo'lgan. Mana hozir endi axranasi ham yursa, birov kelib qo'l so'ramaydi. Tushunyapsizmi? O'pkasini bosib olgungacha joy beringlar. Bu tipa mudriye. Astavti. Keladi, tushadi o'ziga. Bir yulduzlik kelib ketadi. Endi haliga bosh urilib-urilib pishadi-yu. O'lmasak ko'ramiz deymiz u. O'shaning uchun san'atkordan katta narsa talab qilish. Haqiqatni eshitganing kelsa, men gapirib beraman. Eshitganing kelmasa, gapirmayman, qo'shiqlarimni eshitib yuringlar, nima qilasa meni tanib. Sizlar tanigan Yulduz Usmonova shunday yaxshi qo'shiqlar mana shunaqa odamdan chiqadi.
Mineralni suv diyoniga borsangiz xit keladi mineralni hidi, bilasizmi? Men aytdim, dori deb ichasizlar. Men xuddi talant shunga o'xshatdingda. Oldiga borsang, balchiqni hidi keladi, qo'shiqlarni eshiting, mana chiqadi. Shunaqa-da? Bir tepildim, ketdim Yevropaga 92 yilda. Siz tasavvur qiling, men ketganda, bu birinchi ketishim-a? Bu birinchi ketishim. 92 yilda ketganimda 4-5 yil qolib ketdim, kela olmay qoldim. Kelganimda shunday aeroportdan ichkariga kirgizishmasdan o'sha yerda o'tirib, naruchnida yana qaytarib, samolyotga olib chiqib qo'yish uchun yana qaytib tevorishga yana ketganman. Mana endi hozir bugun gapirsam, mumkin bu odamni misol deb yaxshi ko'rgan odamlar bordi, lekin shu odamni davrida biz ezildik. Talantlari yo'q bo'ldi. Ertaga yana keladimi yo'qmi, uni xudo biladi boshqasi. Tushunyapsizmi? Nimani qilsang, har shunga bo'lasan zor. Neki talantlar bo'lgan bo'lsa, hammasi o'zini go'lligi uchun, dovdirligi uchun, devonaligi uchun. U talantlivih людей не бывает друзей dedi. Xato qilishga biz moyil biz, Allohning quli biz hammamiz. Men odamman, kim aytdi meni? Men hali Marlondan kelib olim bo'lib tushganim yo'q-da. O'qib, kaltay deyib, boshim urilib, og'zi burnim qonab chetga keldim men. Yulduz bo'la endi aql kirdi mana. Bir chekkasiga hali yil qancha o'qish kerak? Hali hech kim mukammal bo'la olmaydi, mukammal qiyin. Lekin bir odamda bir talant bo'lsa, bir yetanak bo'lsa, u Allohdan bo'ladi. Bo'lmasa bunaqa qo'limdan keladi, men ham ashla aytishdi. Nechtasi aytyapti? Lekin Alloh yuqtirmasa payz bo'lmaydi. Men o'shaning uchun hali fikrimni oxirigacha yetkazib qo'ymoqchiman. O'sha bir anaqa bo'lishim, mana shu yerga kelib pasportim, vizalari chiqib ketgan, kelishim kerak, o'zgartirishim kerak, chet elda hali til bilmayman. Ne xorlik. Men o'sha restoranlarda idish yuvib bo'lsa ham kun ko'raman deb ketganman, ketayotganimda. Lekin Allohning ishini qarang. O'sha yerda ham borib, mana o'sha 92 yilda qatnashgan festivalga qatnashganim, menejerlar ko'rgan ekan. Darro o'sha yerdaligimni bilishib, qarangda o'zlari bilishib, chaqirishib kontrakt tuzishdi. Kontraktni mayli o'zi ular foydalansa ham mayli foydalanishdi. Foydalansin, til bilmay nimaga bo'lsa qo'yaverganmi, o'zimga prigovor qilib dedi-yu. Lekin til bilmaganim uchun aldanganman. Bu birinchi ketishimmi-da, o'sha Yevropada Beatris qirolichasi nazariga tushdik. Allohning ishini ko'ryapsizmi? Men bir Marlondan borgan qizcha ko'rsangiz, bunaqa eski duppcha top berishdi. Kelib dupp ola olmasam, boshqa qila olmasam, kela olmaymiz bu yoqqa. Duppchani olib, o'sha yerda biser olib, biserlar yopishtirib, haligi qo'lim bilan o'zim qilganman, shu o'sha yerdan moda qolgan. Men ip bilan tizib o'tirib kasal bo'lib qolganman. Dori-darmonga ortiqcha pul yo'q. Kasal holimda chiqib ishlayotganman o'shanda ham dunyo maydalarda aytganda. Dunyo bo'lsa keng bo'lgan dunyo. Babarchaga teng bo'lgan dunyo. Dunyo bo'lsa keng bo'lgan dunyo. Babarchaga teng Alloh shunday qildi, Beatrisning nazariga tushdi-da, qaysi kansa bo'lsa 25 kishilik zallarda paplar bor, nachna klublar. O'sha yerlarda yurib boshlaganmiz. Shunda Yulduz Usmonova o'sha yerga borib shunda boshlagan. 60 ming kishilik konsertlar berdim kelgan. Alloh nazar qilgani uchun. Mana bugungi kunda erkin gapiryapmiz. Shuni o'zi baxtda. O'sha paytda tasavvur qiling. Gapirganingizda, lekin o'sha paytdan ikkilanmasdan gapirardim. Gapirgan bo'lsam, men o'zimni shaxsiyatim uchun gapirmaganman. Yakutiyada, Yakutiyalagacha borganmiz. O'zbekiston ashlasini aytganimda, o'sha yerda yurgan musofir o'zbeklarimiz ham. Obijon son bilan birga borganimizda chiqib shunaqa bukirib yig'laganda o'rtoq. Bilasizmi, bu infarktlar o'z-o'zidan bo'lmadi. O'sha yerdan kelgan og'riq bor-ku, o'sha og'riq bilan yashadi. Xuddi mandagi qo'rquv bilan yashadi u ham. O'rtoq. Yana zapret o'p qolsak-chi? Bugun manatga endi berdi ishlayapmanu, ertagina sharmanda qilib deb vorib, endi ishla deyapti, ishlayapmanu, ertaga keyin xalq qanaqa tushunadi? Qanaqa emas. Deganda, tushunyapsizmi? Avval qo'yib qo'yishadi, keyin tars deb vorgandan keyin u odamga masalan dedik, u joy kerak emas, usiz ham non topmaydi. Lekin ha, ola deb dushmanida, tushunyapsizmi? Nima degan odam bo'laman? Shunaqa xavotirda men o'rtada har kuni shu 100 siqilish bilan yotib, 100 siqilish bilan turardi. Mana shu narsa o'ldirdi. Mana bet yorilib bo'lgan edi. O'sha O'zbekiston qo'shig'ini aytganimda o'zim yig'lab aytardim. O'rtog'im
Dad deb yig'lagan. Quchoqlashib yig'laganmiz. Quchoqlashib yig'laganmiz. Bo'lib qolar o'rtoq deb yana artib-artib ketib, "Ya anatga konsert bor ekan, boramizmi?" desek, "Boramiz-da endi, o'zimiz o'zbekka kerak emas bo'lsak, shahardirdik. O'zimiz o'zbekka kerak emas bo'lsak, boramiz-da endi, o'rtoqdirdik bir-birimizga." Endi nima deydi? Sizlar ubu deysizlar-u, bir marta sizni 3 kun erdan kelib qolgan xotin nima bo'ladi-yu? Men butun boshliq borlig'imdan ayrilib ketganman. Oson emas. Atta qadringni bilsa, bitta oyoq osti bo'lsang. Hayotni qonunidir bilmadim, taqdirdir, lekin shuncha odamniki taqdir bo'lmaydi. O'sha taqdirga sababchi bo'lganlar bor. Xalqimizni sog'inib, to'ylarimizni sog'inib, gijibada bang o'zimizni mas'alas odamlarni ham sog'inib dedi-yu. Sog'inganmiz. Bir-birimizga xalqimizga kerak emas ekan bir deb bir-birimizga suyanib ham yig'laganmiz. Maslaga bitta narsa aytaman. Ketganimda Turkiyada men Turkiyaga ham ketdim-ku. Mana Turkiyaga ketganda ham juda xunuk ketkazishdi. Men lekin buni men kechirdim, lekin kechiriladigan ishlar bo'lgan yo'q. Nima bunaqa bo'lyapti ham demadim. Tirgalong'at jo'natib yuborishgan men aytgan. Bitta rubashka bilan bitta ishton bilan ketganman. Erimni 3-4 ta magazini bor deb padromda. Uni ham bekitishdi. Och qolganmiz eri xotinatda. 1,5 yil men misoldek erim o'sha yerda yurib turistlarni aylantirardi, bir kishim pul topsa xaladiligimga ovqat kelardi, darsga borardim turk tilini o'rganish uchun. Inne kegin men aytdi ijod boshladim. Birinchi borganimda "Ну там столько талантов, как она пробьётся" deyishdi. Chiqish qiyin, shuncha talant ko'p deyishdi. Borib chiqqandan keyin "Ну unga endi xudo yuqtirganda o'shancha chiqdi." Hech tan berishni bilmaydi bizi xalq. Kim geliyor? Alkış! İşi biliyor musun? San'atkor buni qabul qilish kerak. Bizni tilimizni kesish kerak emas. Start stadioni bo'lardi, hop bor. O'sha yerda konsert bo'ldi. Bordikda siz chiqibdi, mana shunaqa deysiz deb mana nima deyishimni o'rgatyapti menga. Endi mana tanamga kirib ko'ring. Sen menga sahnani berganing yo'q, men san kimsan menga? Menga diktovat qilyapsan. Mani yolg'on gapirtirma, men yolg'on gapirmayman. San'atkoringni tani. Yolg'onchisi bor, yolg'onchimasi bor. Men o'ynalmayman-da, o'yinchi emasman-da. Siz o'zi kim tarafdasiz, menga aytding, siz xalq tarafdamisiz, biz tarafdamisiz degan. Mana shu gapni. Analiz qiling. Men ashindan keyin ko'nglim sovib ketgan. Biz ikki yoqda ekan bizda deganman. Siz xalq tarafdamisiz yo biz tarafdamisiz dedi. Mana shu gap Allohni oldida ham javob beramiz, Xudo xolasa hali. Xalq seni sen deb biladi. Seni minusini ham biladi, plusini ham biladi. Yulduz Usmonovani devona tarafini ham, aqli tarafini ham, chapini ham, o'ngini ham yaxshi taniydi. Yillar o'tib. Men bugungi prezidentimiz qilgan ishini, masalan, bir paytda gapirsam, ular o'yladi. Menga kerakmi shu ochko? Men nima kreslomi so'rayapman? Lekin oqqa oq, qorani qora deyishga o'rganganman. Mana shu odamni davrida til chiqdi. Tushunyapsizmi? Tilimiz chiqdi. Mayli, bir qaynab nima deydi, bir-birimizga tosh otib oldik. Lekin aqlni qo'lga oladigan payt keldi hozir. Alloh berdimi? Shu odam ham o'z-o'zidan kelmadi. Alloh bermasa, nima, pasha bo'laman degan kammidi? Alloh yuqtirgani uchun bo'ldi. Bo'lsam, bu odam men masalasini unda olib qaraganda, o'sha yerda xalq qovarishgan bo'lardi. Uni o'rniga men bo'lay degan ko'p edi. Mana shu zulmni o'tkazayotganlar hali tirik. O'lgan yo'q ko'pi. Zulm o'tkazganlar ko'p tirik eshitsin. Men chekkanman, lekin maslarni kechirdim, Allohga havola qildim. Ana maslarga bitta haqiqat aytaymi? Qanday tushunasizlar? Tasavvur qilyapsizlarmi? Men zapretdagi odam sekin kelibdi, albomni prezentatsiya qilgim keldi endi. Prezentatsiya qilaytsam shartida yo'q deb turibdi. E'lon qilib olganmiz, taklif qilib olganmiz odamlarni. Nima bo'lar ekan bizni yig'layapman.
Nima bo'ladi endi prezident? Endi san'atkor tasavvur qiling, targ'anlik qilgansan-da, seni ishingni bunday qilib yo'q qilyapti. Mani muxlislarim kutyapti. Bo'lmaydi deb turibdi. Men ashuncha hozir gapiryapman, mana shu tumi kelyapti deb hozir. Ya, men shuncha targ'anlik qilib, yo'q pulimni yemay, ichmay, tikmay, hech anaqami qilmay, o'zimni kiydirmay, yemay, to'plab turib bir albom qilyapman-da, o'sha albomni menga anaqa qilyapsizlar. Bir bor yo'q bitta Navroz hozir mana buzvordilar ham. O'sha qizg'inyapsan mendan. Muxlislardan Yulduz Usmonovasini qizg'anyapsan. De, keyin hech yerdan chiqmaydi. Shavkat bilan manichka. Nima desa dedi, dod dedi, san'atkorga qanaqa qilib san'atkorku bu dedi. Biz uchun aytmayapti, xalq uchun aytyapti dedi. Ну не хотите слушать, не слушайте. Isyon qildi men uchun. Sizlarga yolg'on xudoga uchun shu odam uchib ketishi mumkin edi. Oqimga qarshi borgandek bo'lib qolardi de. Lekin menga rahim qilish shuncha ezilganimni ko'rganmi, bilganmi? Endi o'zlari ham ezilgandir. Oson bo'lmaga bu paytda ishlasham. Masalasi bir pasda hal qilib qo'yishardi. Chiqsa chiqarib beringlar dedi. Na svoy strax i risk dedimi? Beringlar san'atkorni, uni haqqimaylar, xor qilmaylar san'atkor dedilar. Ishonsiz o'tkizib bo'lib o'sha yerda padariga la'natman. Eslasam juda og'irdi endi. Konsertlarda o'tkazib, men o'zim uchun aytayapman. O'zim uchun aytsam, men o'sha yerda o'tirib internetda aytib o'tirsam bo'ladi. Albomlarni qilib, pulni tikib, umid bilan kelyapman-da. Men undaqa kunlarda o'tkazsam, mana shu Mirziyoyev Shavkat bilan manmich. Mendan qaytmasa Xudodan qaytsin shu odamga. Lekin mart odam. Mujik odam. Mana maslahatga aytayapman, svoyski. Le o'zini kallasini kundaga qo'yib chiqarganlar. Bilyapsizmi, hayot zahar qilish nima bilan teng? Mana bugungi kunda har qancha xursand bo'lsam, bo'lay, mana shunaqangi eslatsangiz, ezilib tamam bo'laman-da. Вы мне всю жизнь отравили. До конца жизни, когда я буду вспоминать, мне будет плохо. Men Turkiya ketganimda navaram endi tug'ilganda hali 1 yosh bo'lib bo'lmagan edi. Navaramni ko'rgim kelmasmidi? Oilani butun parokanda qilyotlaring qaytmayaptimi? Qaytmayaptimi, qaytyapti. Shuning uchun ana zahar qilish shuning uchun aytiladi. Yo'q, menga hozirga mana emas. Xudoga shukr, o'sha kunlar uchun mayli bir ajrini berar Alloh. Mana muxlislarim kutib-kutib konsertimga tusha olmaganlar bollari dod deb yig'lab keladi. Qo'shiqlar bilan yashagan odamlar bor. Tushunyapsizmi? Ya, na bir xalqni hurmati bo'ldi. Nechtasi o'tib ketdi, dardini ham ayta olmay o'tib ketdi. Bu narsalarni ko'rgan odamga og'ir. Ha, kim yo'q bo'lib ketsa, hoy, unaqa bo'lmaydi-da musulmonlar. Bir chet elga yashash uchun hali hech bo'lmasa xotirjam yashay, mayli, mana yerda men yo'q. Men yoqmayotgan bo'lsam, mayli, men bilan qiynalmanglar deb chiqib ketdim o'shanda ham. Mayli, ana qilaman deb. Mana hozirgilar aytadi. Opa, bitta duo qiling dedi. Sizi yo'lingizni bersin dedi. Ey musulmonlar, meni yo'limni tilamalaring juda og'ir. Bir kuniga qanchasi qorong'i o'tganini bilmaysizlar u. Qanchasi uyqusiz kechalar podvalga tushib so'roq savolga haqsizlikka chidamaysizlar. So'ramanglar meni yo'limni. Kerak emas. Mana bugungi charaqlab turgan atrofimda nurga qaramanglar. O'zim nima bo'lib yonib, nima bo'lib nur beryapman, uni o'zim bilaman, Xudo biladi. Shuning uchun har kim o'zini yo'lini o'ziga bersin. Nima bo'ldi? Kim nima naf topdi? Orqangda nima qoldi? Ortingda nima qoldi degan qo'shig'im bor edi. Shu ham dars bo'lmadi ko'pchilikka. Beshigimning oldidan qabrim oldigacha yo'l. Men ketarman bir kuni, ortimda iqrorim qolib. Beshigimning mayli, meni qo'ying. Meni qizim, meni bolalarim. Kechirarmikin buni? Eng kerakli paytda yonda bo'la olmadim. Haqiqatni aytganim uchun.
lekin maslar emasman o'sha gapirayotganlar. Vi molchite, men tomoshabin emasman. Men ishtirokchiman. Bir boshga bir o'lim. Bir xil paytda o'lib ketish osonroq, bilasizmi? Haqiqatni aytib kalta yegandan ko'ra. Nima qilay? Я не могу свой характер поменять. Уже поздно, дедим, Горбатова могила исправить. Мана фитратым шунака, фитратым да боракан шекели бу нарса. Көргенім айтама. Ман дайым айтама. Атрафым дегелерам біляді. Ман гесір айтып юрмаларин деймі. Ачым кеп қоса. Ачым кеп қоса айтып көймен деймі. Дейм, күлішады. Ошанге, ман айтып мақчы бұғаным, қимат біліле. Илайы илаванда. O'sha eski paytdan kelayotganlar patxalimchilik qilib, yolg'on gapirib, o'sha hozirgi prezidentimizni ham buzib qo'yishmasin deb qo'rqaman. Men to'g'risini aytaymi? Qo'rqaman. Bu odamni juda yaxshi ko'raman, lekin ko'nglim so'p qolmasin kelajakda deb qo'rqaman. Zo'r ketyaptilar. 97-yilgacha ham zo'r kelgan biz. Maylida zapratga tushgan bo'lsam ham xalqni qo'lida pul o'ynardi, xalq boy edi, nisbatan xalqni qozoni qaynardi. Gazi borada, sveti borada, yo'llarsiz qoldik, ko'rdingiz nimalar bo'ldi. Mani boshimga ish tushganda o'ylamang Yulduzni o'zi anaqa zulm topdi deb. Mani ota-onam hajiga bora olmay qoldi. Mani qarindosh urug'im ishlarib davlatdi, ishda umuman ishlamay qolishdi. Ashu dehqonchilikda ashu yerda qolib ketishdi. Kerak emas, boshida bosh ko'zimizda sadaqa dedim. Mani orqamdan shunaqa bo'lgan bo'lsa, mendan rozi bo'linglar dedim qarindosh urug'imga. Qo'yinglar shu davlat ishida ishlamanglar, men deb ishlagan bo'larmidlar, ishlamanglar dedim. Alloh bir rizqini beradi. Kambag'al bo'lsak ham g'ururimiz bor. Masalan-da endi. Bittasi ham davlat ishida ishlamadi, hammasini kuydirishdi. Kelib turgan navbatimizni ham hajdagi navbatlarda ham olib tashashardi. Ashunaqa kunlar kechirdik. Tarix kechiradimi? Tarix hech kimni kechirmaydi, siz ham meni ham. Dadam rahmatli ishdan pensiyaga chiqib dehqonchilik qilardilar. Juda bir ajoyib sadda odam edi. Hech kimlar ishi yo'q edi. Podkovni siyosatchida uni choyxona o'tirib olib, hamma gap o'tirib g'ibat qilmasdilar. Shu yeriga borib, mashina berganman, mashinasi bilan borardi. Velosiped olib kelganman Gollandiyada. O'sha velosipedlarni minib o't yulib kelardilar mollariga, qo'ylariga. Ashuni bilan ana qilardilar-da, ovunardilar. Menda ham bor shu odat lekin uyda g'imir-g'imir qilib yurish. Dadam oldiga borib, qizingiz qamalib qoptimi? Deb anaqa qilganda birinchi infarkt tushanda o'sha ganda. Hey, esimdan chiqmaydi. Dadam oldiga bor. Undan keldi kalxatlarni ko'rgan tushim. Uchta ketdi boshimdagi xumor tushim. Qolaverdim toshga urib yetim boshim. Yotir otam fano kervonida Didar qoldi endi mahshar maydonida Dadajon kim so'kadi xato qilsam Dadajon kim turadi to'ylar qilsam San'atkor deb padvalga olib tushganda padariga ming la'natdi. San'atkor otarchi. San'atkorni kontrol qilish kerak. Bilish kerak. Birovlarning qo'liga tushib qolmasin. San'atkor yaxshi qurol. Lekin sen ishlata bilmasang, ishlata biladigan odam oladi. Qarshingdagi oladi. Sen ishlata olmasang, qarshingdagi ishlatadi. O'shaning uchun san'atkorni kerakli joyda ishlatib, boshini silab o'pkasini bosib, mashaqchiligini qilib yuraversin. San'atkor kuch, lekin o'zi bilmagan kuch. Nima uchun ijod yo'q? Menga shuni aytinglar. Nima uchun ijod yo'q? Nima uchun? Men bir anaqada ko'p san'atkorlar mendan xafa bo'ldi. Men yana bir bor aytaman, men o'zimga dushman orttirishni xohlaymanmi? Meni xarakterim shu. Men o'zimga nisbatan ham qilmayman, o'zimning qizimga nisbatan ham qilmayman, haqsizlikni. O'zim ham nisbatan anaqa qilmayman. Haliga unvonlar beradigan anaqani bir kattasi qilib qo'yishdi mana. Bir yil o'tirdim, hech kim unvon olmadi. Mana aytdim, bitta qo'shiq bilan. Endichi, kelgan pulni ko'rsangiz. Ashundan beri men zvaniyalarni narxini bilaman. Kimlar pulga sotib olganini bilaman. Ko'pchiligimiz yaxshi bilamiz. Ilgari xalq artisti degan unvon olish uchun san'atkor necha 10 yillar samarali ijod qilishi talab etilardi.
Masalan, mashhur hofiz Tavakkal Qodirov O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist unvonini olgandan keyin shunga e'tibor bering. Aradan 25 yil o'tib O'zbekiston xalq artisti unvoni bilan taqdirlangan ekan. 25 yil xizmat qilgan. Mana bu nima degani? A bizda liklik xalq artisti, liklik xizmat ko'rsatgansiz. To'rtta lik, ikkita shik, bitta xalq artisti. Bu nima degan gap? Nahotki ichingizda bilasizmi, menga aytganda shu anaqaga Yulduz Usmonova chiqdimi deganda hamma shunaqa dedi. Ko'pchilik deganda men aytganman, bular Yulduz Usmonova uchun emas. Haqiqat egilib bugulib sinmabdimi? Ey degan anaqa bilan bo'ldi, haqiqat uchun bo'ldi. Bilasizmi, titrar bor edi. Hayajon bor edi. Zapret yurgan odam men xohlaganim qilib yurardim-ku, zapret deb haligi pardani orqasiga turib olib, "Havdusa, havdir" degandek-da chiqdim-da, katayda ichida o'tirgan odamni qo'yib yorsa nima bo'ladi? Men aytdim-ki, "Xon sahnaga chiqib qo'rqyapman" dedim. "Men yana qaytib katakka kirgim kelyapti" dedim. "Qo'rqyapman. Bugun ishlatib yana tep yorsalaringchi" dedim. "Yana meniki undan jinnixonada bo'lsam, undan ko'ra jinnixonada o'tiravering. Nima qilasizlar meni chiqarib?" "Men qo'rqyapman" dedim. "Mani ishlatib yana tiqib qo'zarayinchi" dedim. "Uyda ham aytganman, bekor chiqdik-da, zapretda yurganim yaxshimi deykin" deb bir kun ashnaqa qilib qo'rqinch, hayajon. "Men bilaman, men ham xato qilib qo'yishlikka moyilligim bor. Tushunyapsizmi? O'sha uchun meni здесь хорошо, удобно. Men katayda ichida o'tiraveray" dedim. "Sam, lekin baribir yana bir yildan keyin ishlashga to'g'ri keladi" dedi. "Men 2 yil, 3 yil o'zimga kelib olay" dedim. "Men qizg'anmayman, o'lmasam yerdan beraman. Mana gaplarim bilan, intervyularim bilan aytaman. Hamroz bilan qaytdim. Men Hamroz qulog'imga kirmagan. O'shanda ham aytyapman. Hanna yetkizib olay. Mana ko'pchilik aytadiki, chaqiyapti ashlatgani. Men chaqmayman. Hanna yetkizib olay. Message, informatsiyani yetkizib olay. Hamma bilan do'st bo'laverma. Hammaning gapiga ishonaverma. To'g'ri yurgan odam yiqiladi. Ishlagan odam xato qiladi. Lekin kechirimli odam oliy janob bo'ladi. Mana shu odam Mirziyoyev hamma san'atkorni olib keldilar, qaytarib. Xalqqa qaytarib berdi. Bu odam bizni har kuni aslatib turib, mazza qilayotgan joylari yo'q. Xalq bilan bor xizmatini qildi, deyapti. Men mana shu Mirziyoyev bilan xudo xolasa o'lgunimgacha yonda bo'lsam kerak. Men bu odamni qilgan yaxshiligini mendan qaytmasa, Xudodan qaytsin, men qaytara olmasam kerak deb o'ylayman. Shunchalik erkinlikni berib qo'yibsiz. Alloh umringizni ziyoda qilsin. Ilon bolalarimiz ham kun ko'rsin. Bolalarimiz ham kun ko'rsin. Boshqa gapim yo'q. Demokratiya bor. Chelovetskiy prava degan narsa odam ekan biz. Mana endi aytadigan shuncha gapdan keyin aytadigan gapim o'zlaringizni, yurtlaringizni ehtiyot qiling. Odil podsholaringizni, Xudo bergan odil podsholaringizni ehtiyot qiling. Ko'z qorachig'iday. Har kuni bunaqa erkin nafas ola olmaysiz. Mana u kelayotgan mehnatkash xalqimizni o'zbek har xil tabaqa bor baribir. Bir-birlaringizga salom berib ehtiyot qilinglar. Shu dehqon bo'lmasa, shahar deydi, karantinda qozonlaring o'ylabroq qaynadi. Kamsi bo'lib qoldi. Bir-birimizni qiymatimizni bilib ehtiyot qilaylik. Xoling qabul qiling bu gaplarimni, xoling qabul qilmang. Lekin qabul qilsangiz o'zingizga yaxshi. Bizi bolalarimiz ham yashash kerak, sizlarni ham bolalaringiz yashash kerak. Xalqimizning talantlarini, Xudo bergan ne'matni, hammamiz bir-birimizga ne'matmiz. Ehtiyot qilaylik. Chunki meni boshimdan o'tgan, Sherali Jo'rayevni boshidan o'tgan, kimni boshidan mashhur kunlar o'tgan bo'lsa, hatto Faroza Kirov ham zapretda yaxshisini yashab o'tdilar. Hech kim boshiga bunaqa narsa so'masin. Bu qo'rqinch narsalar. Bolangizga bosh bo'la olmasangiz, bolangizni yillab ko'ra olmasangiz, nabralaringizni yillab ko'ra olmasangiz, bu juda xunuk narsa, juda qo'rqinch narsa. Undan o'lsang, o'lasan, xabbi xabarsan. Lekin o'lmay turib o'lish juda og'ir narsa. Shuning uchun
iloyo ilovanda mana orqamda biz orqamizda qolgani rost bo'lsin. Hech qachon bunaqa kelajakda bunaqa kunlar bo'lmasin. Qushday uchib quchog'ingdan dunyo kezdim. Kezib kezib topganlarim sog'inch bo'ldi. Qancha olis ketsam shuncha qadring sezdim. Qayda yursam yodu mehring avunch bo'ldi. Aylanayin qora qoshu ko'zingdan ay o'zingdan quymasin. Ayniqsa yoshlar. Ketmoning uchdi deydi-yu, ketmonlaring uchdi. Zo'r do'rda yashayapsizlar. O'qinglar, karyera qilinglar, bosinglar, ota-onalaring rohat ko'rsin. Ilohim hech qachon sizlarning qiyinchiliklaringizni, ko'z yoshlaringizni ko'rmasin. Men bir ona sifatida, bir Yulduz Usmonova sifatida shuni tilayman. Shu qiyinchiliklar orqada qolsin. Mehnat qilgan har qachon bo'lsa yutadi. Shuning uchun meni bironta zapret o'ldira olmadi. Chunki Allohni aytgani bor. Sendan harakat, mendan barakat. Allohdan so'rardim, harakatimni qildim va xalqni qalbida qolish nasib qildi. Mani muxlislarimni bolalari ham meni bugun taniyapti. Bu katta yutuq men uchun. Bondan shirin tatir qora bug'doy ham o'zingdan bo'lsa-ya shohu gadoy ham bir tani jon bir-biringdan rozi yursang xudoy ham sendan rozi xudoyim ham gohi ipak gohi yaktak o'zingdan ay o'zingdan quymasin.